Ey yakıllı, mana sizler için Toshkent şehir Shayxontohur rayonida Toshko'chada 72. xonadon sotilayotgan ekan. Yakıllı. 19 yarım sotiyor ekan. Olib qolinglar, kelib qolinglar. Yana lokatsiyani qaranglar qanaqa. Shu Nobansh ko'chadan chiqsanglar, birinchi go'rban nitsam. Shunday yaqin mana Muhammad Market. Shunday marketni oldiram. Market ham yaqin. Bu yo shunday g'unchaga chiqib borasizlar. Yakıllı bir çekeden korsatama. Assalamu aleyküm ahli YouTube Özbekim ilan aşağıdaki muhlisler. Sıla uçun Toshkent Shahar Shayxontohur rayonu'da şu koçada joylaşken 9.35 eke bana kadastır boyunca Tosh koça 72. konudan savdaki koyulu at. Op kalıyla kep kalıyla. Yer narkı da bir var şu at. Botları sotigi. Bilesle kanakalıgını. Bu yarım narxidan beri varishyapti. Narxini ham aytaman. Oxirigacha ko'ringlar, kelinglar, ko'pchiliklar botlarda ham o'zini takkoy quruqtoy bolalari borkan, uy quruvchilar, olib qolinglar. Yana orqa tarafidan ko'cha ham ochsa bo'lar ekan. Yuringlar, bir tanishtiraman. Oxirigacha ko'ringlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyin ashaddiy muxlislarimiz bor bizani. Vladivostok, Moskvadan ko'radigan Go'har sinimiz bor. Dostumuz da o'zi tengdosh ekanlar, hammangizga assalomu alaykum. Mana shu videolarimni unga-bunga tarqatib, tezroq kanalimizda obunachilik ko'payishiga poddeshkada bo'linglar. Xudo xolasa 26 dekabr kuni sizga gapiryapman. Ota-onalarni olib borimda harakat qilib qolinglar. Yaqinda tirikligida jigarlarni jo'natib qolinglar. Ertaga voy afsus deb o'tirmanglar. Menga o'xshab. Aniki uje o'tib ketishdi. Ilojim yo'q olib borish ularni. Yani endi xudo xolasa O'zbekim uylari halol travel kompaniyasi oldingi yil borib kelgan edim. Xudo xolasa 26-da 50 ta odamni olib ketyapmiz. Skidkalarda qilib berishyapti. Aloqaga chiqinglar. Siz ham bormoqchimisiz? Tez aloqaga chiqing. O'zi yo 4 ta yo 5 ta joyimiz qoldi ana skidkali joyida. Qolganini primo gaplashaverasizlar o'zligim bilan 14 kunlik safar. Siz ham uy-joyingizni reklamaga qo'ymoqchimisiz? Bannerlar osib charchadingizmi yoki unga-munga yalinib charchadingizmi? Aloqaga chiqing. Sizni ham uyingizni borib, barakasini qochirmasdan sotib beramiz. Yuringlar. Mana mana shu xonadon 72-chi xonadon ekan, Tosh ko'chada. 9:35. Olib qolinglar. Shu mahallada turadiganlar ham ko'p edilar. Ey qo'shnilar, olib qolinglar. Bu 72 bo'lsa bu 72 adir. Hammasi bitta bo'lgan ekan, hozir bo'linib ketgan. Yuringlar, bir chekkadan ko'rsatamiz. Operator, mana shu qurilish mollari hamma narsasi bilan tashab ketaman deyaptilar. 7 ta xonasi bor. Yer hisobida berib yuboramiz deyaptilar. Suv, gaz, svet, kanalizatsiya hammasi bor ekan. Nariyodan ko'cha ham o'tsa bo'lar ekan. Oxirigacha ko'ringlar, u labirint ekanda bir pasta zo'r yo'li bor ekan. Faqat qo'shnimdan kelishsanglar bo'ldi. Hamma yo xona bo'ldi. Bu yoqa ham xona, hamma g'ish-pish, hamma narsasini tashib ketaman deyaptilar. Mana qaranglar. Qottaligini, to'rburchakligini qaranglar. Yana o'sha kalitga turgan joydan eshik ochsa bo'lar ekan qo'shnimdan kelishib. Yuringlar tushuntiraman. Shu yerda общий 6 ta, ana yerda ham bir to'rga 5 xonasi bor ekan. Dokument uchun turibdi, bizib tashlashmagan. Sekin xudo xolasi uy egasi qo'shnimdan shunaqa kelishmoqchi. Mana shu joydan ozgina joy berib vajetdan yo'l ochilsa bo'lar ekan. Shu yerda bir 5 uzoqi 10 metrda ko'cha. Shunda g'uncha kinoteatr tarafga chiqilar ekan. Zo'r joy. Obshi hujjat bo'yicha 9:35. Olib qolinglar, kelib qolinglar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Endi uylarning ichini ko'rsatib o'tirmadim. Nimagaki yer hisobida berib yuborilyapti. Keyin bizga Xonobod tarafdan 2 sotik, 4 sotik, 6 sotiklik ili kattaroq bir 15-20 sotiklik joylar qidiryapmiz. Xonobod ahli, Sergeli ahli aloqaga chiqinglar. Yer joylar ham olyapmiz. Obodda eski anu akfa eshik romlar
bo'lsa ham bir shogirdim yig'iyapti, aloqaga chiqinglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, like bosib, podelitsa qilib qo'yishlar unutmanglar. Obuna bo'linglar bo'lmagan bo'lsanglar. Sog' bo'linglar yaqin.